Yo, sonrachilar, sizlar bilan har doimgidek men Aircraft. Bugungi videoda Minecraft Safir zborkani 4-qismini olamiz. Qani bo'lmasa boshlaydi. Ozgina qotyapti. Xo'sh, men ancha rudan yig'ib qo'ydim. Va menda hozirda shuncha ruda bor. Bugungi qismda biza bemalol mexanizmga o'tib bo'ladi. Bemalol endi mexanizmga o'tib keta olamiz biza. Chunki mexanizmga rudalarimiz yetmaydi va hozirda bizda normalniy rudalar bor va biz bemalol mexanizmga o'tib olamiz. Xo'sh, birinchi navbatda bizda miner bor va bizga endi ikkinchi darajali miner kerak, ya'ni bilmaganlar uchun u qanaqa minerligini tushuntirib o'taman. O'yin juda ham qotyapti. Bolalar mexanizm modlar cho'ta yo'qolib qolganga o'xshayapti. Yo'q, modda bor-ku. Bu tushundim. Karosi mexanizm modlar uchun o'sha mexanizmning qaysidir detali kerak bo'ladi, to'g'ri. O'yin ozgina qotyapti. Normalniy chidasa bo'ladi. Xo'sh, mana mexanizmlar уже ochila boshladi. Xo'sh, bizga hozir asosiy kerak mexanizm birinchi navbatda temir miner, blaze miner ham kerak, chunki bizda ana kerak, nima deyapti? Jetpack kerak. Xo'sh, keyin bu nima deganlar uchun bu portal. Ya'ni mana unaqa mana bu narsani o'rniga bu narsani bosam XP talab qilyapti mendan juda ham ko'p. Shuning uchun men shunaqa portal mod qo'shdim. Eski mod yo'qolib qoldi. Modlarni tozalayman-da. O'sha eski modni tashqi ko'rinishi esimda yo'q ekan. Shu o'chirib tashlagan ekanman. Va men yangi mod, ya'ni shu modni yuklashga qaror qildim. Xo'sh, bizga kerak narsa undan tashqari qurol mod ham juda ham kerak. Hozir men birdan bir qochishni to'g'rilab olmasam bo'lmayapti, juda ham qotib qolyapti. Bo'lmasa, let's go. Nuda sal normalniy bo'ldi-ku, tak aytgancha, xullas Safirning Bedrock Safirning 5 yoki 6-qismidan so'ng men Java Safir chiqaraman, chunki Safir Javani terib bo'ldim o'zi. Nakanisa. Anchadan beri video chiqarmay qo'ydim. Shuning uchun birato'la Java Safirga o'tib ketmoqchi edim. Bedrockchilar uchun alohida Bedrockni ham tugatib, keyin Javaga o'taman. Xo'sh. Masalan, birinchi qiladigan ishimiz oyna olib kelish. Oyna kerak bizga, oyna. Bir oyna bor. Undan tashqari EMI'ni ham tayyorladim men. EMI sistema qilaman degandim. Sal boshqacharoq ekan, ishlatish to'liq o'rganib olishim kerak. Ishlash to'liq o'rganib olsam, albatta uni ham yasaymiz. Birinchi navbatda lapotga kirka kerak. Все. Hozircha nima aynan bu ikkalovi, chunki lapotga hozir bizga tuproq qazish uchun kirka prosta kerak. Tepa уже qor bo'lib ketgan tamom. Bu yerni ham alohida tozalab qo'yish kerak. Xo'sh, endi biz pisovkani qaysi tomonga o'tib bo'ladi? Davrlardan chiqib olaylik. Bu yerga eshik qo'ymagan sababi men jetpackni ertaroq yasayman degandim. Vaqtim bo'lmaganligi tufayli jetpack yasashga yo'q, biroz pisok yo'q. Bizga suv olishga to'g'ri kerak ekan. Pisonni
Qanaqa pisok. Boshqaroq o'shani tulki bo'ldi. Sen Bizga bolalar zeriman san turibsizlarmi? Oldilaring narsalar olinglar. Chunki bugun qizim ancha qiyin. Chunki texnologiyalar bilasizlar ancha qiyin. Bilmaganlar uchun hozir ko'rib bilib olasizlar qanchalik qiyinligini. Orada yo'qda istaydi. Nimaga ferda o'tmayapti? O'tayga. Nimaga emasam? Bo'pti, mayli. Yaxshi farq yo'q, karossa men. Nima deb o'ylaganim o'tib ketdim. Ya. Bizga hozir minus bo'layotgan narsalarni yo'q qilamiz birinchi navbatda. Ya'ni temir. Vash ko'p kerak bo'lyapti, lekin kam. Keyin mana bu yerlarni ham normalniy qilishamiz uchun. Bu yerlarni normalniy yedish uchun. Toshkent. Bizga nima kerak edi? Nima deyapsiz? Xullas, bo'lmas texnologiyalar o'tib olamiz a. Pishirish uchun ko'mir kerak, ko'mir bizga yo'q, afsuski, chunki ko'mirlar oxirgi marta manuallarda pishirish uchun. Kam bo'lmasa bo'ldi, ko'mirni bilan so'yganimdan so'ng videoni qaytadan yoqaman. Let's go. Xo'sh bo'ldi, mana 2 ta ko'mir chopdim. 2 ta ko'mir chopdim, ammo men uchun ko'p chopmadim. 29 tami. 40 taga bormadi-da, 40 taga bormadi. 40 tacha ko'mir blok chopgandim. Fortune 3 lik ekan bo'lganligi uchun menga ancha ko'p qilib berdi bu narsani. Bu albatta yaxshi. Bu bu edi. Undan keyin buni ham yasab olishimiz kerak. Crafting table. Hozir bu o'qitganmiz. Bunu seyirde geçmesem dermanç. Malzemesi oluşumuz gerek. Bence temir miner yasa olamiz. Yemesi temir miner için bize eritish uchun. Temir miner için eritish uchun. Qanday chiroyli gap. Temir miner uchun eritish uchun. Xo'sh. Temirni o'zi kerak birinchi navbatda. Adashmasam 3 ta redstone'im bor ekan. Oyna kerak. Oynamiz ham mana bundan olamiz. Xo'sh, bir set qilib buni qani bo'lmasa sekin tezlashtirgan kadr ko'ramiz. 1 2 3 va mana bular hammasi bo'ldi уже, yaxshi. Уже buni olib turib hammasini ber. Buni olib turib mana buni tiqib yuborish kerak. Уже всё. Bizga endi nima kerak?
Endi crafting table kerak. Crafting table'ga sekin boyaga narsani qo'yamiz, masalan mana buni va bizada уже temir vip. Texnologiyalar tashqariga chiqaraman degandim, no, hali ber tashqariga chiqarmayman. No, vaqt keladi. Mana biz buni qarab tursak, poylab tursak. Bu temir chiqaradi va har zamonda gul ham chiqarib turadi. Mana ko'rdinglar? Chiqdi va orqasidan gul ham chiqdi. Bu yerda bu pishyapti. Va endi bizga kerak bo'ladigan narsa bu avtomatik qurolning, gunding Xo'sh, endi bizga kerak narsalar bu yerda bo'ladi. Mana qurol uchun mana nimalar kerakligini ko'rsatib beradi va men ularni yasash uchun bu tomonga o'taman. Ko'pchilik buni tushunmas ekan, shuni noldan tushuntirib beryapman. Bu narsa uchun yana nimalardir kerak bo'ladi, bu narsa uchun yana nimalardir. Ular shunaqa bo'ladi. Va nimagadir bular narsalarni ko'rsatmayapti. Bular qanday yasalishini ham ko'rsatish kerak edi. Xo'sh, qidirib o'tamiz-da. O'rtasida esa girb deyilar ekan. To'g'ri, girb-ku. Bilmadim, men hozir to'liq ko'rib chiqaman va nima uchun bunaqa qilib ko'rsatmayotganligini ham. Menimcha tushundim. Qarashib yerda crafting table bo'lmaganligi uchun ko'rsatmayapti. Mana crafting table bo'lsa ko'rsatadi. Masalan, mana bu yerga boya gimp degan so'z yozildi. Meni xo'sh chiqarmayapti. Nima uchun bu chiqarmayapti? Menimcha yana qayerdadir minus bo'lib ketdi. Hozir 6 sekundda ko'rib. Bu sal emas, ancha pastroq ekan va men buni topdim. Ancha past ekan. Plus mexanizm modancha ko'p. Uning ustiga men yangi mod boyagi portal modini qo'shganligim uchun juda ham ko'p pastroq ketdi. Dama o'sha problema narsa parchalardan biri ekan. Yo bo'lmasa mana bundan. Buning uchun ko'plarda maydalangani kerak ekan. Uncha problema kerakli qurolda birinchi nimalar ketishini bilib olamiz. Boyagi gimpini bilib oldim men. O'rtada gimpini bilib oldim. Undan keyin mana bu medium list kerak ekan, uchidagisi medium list kerak ekan. O'q o'zi beriladi. O'q qanday qilib yasashni bilaman. Buni ham mana bo'ldi, buni ham bildim. Hozir birma-ketma yasab olamiz. Emasda birinchi navbatda ko'pper bizga. Bizda pishgan ko'pper yo'q ekan, shuning uchun mana bu ko'pperni pishirib olamiz. Xo'sh, ham oltinni olamiz.
Uni ko'pir qo'yib, bunga ham juda ham ko'p ko'mir ketgan. Menimcha ko'mirni ancha-muncha qilib bosib olishim kerak. Ancha qiyin bo'ladiganga o'xshaydi. Ko'pir bo'lmaganligi uchun ko'rsatyapti grafini. Mana bir dona ko'pirdan 9 ta beradi va undan nechtadir yasasak bo'ladi. Mana endi grafini ko'rsatadi-da. Xo'sh, endi bizga richak kerak. Richak uchun bizga yog'och kerak. Yog'ochni qaysini ketqanim? Xo'sh, endi yog'ochimiz ham bor. Richak degani boyagi ochib yopadigan anaqa. Nomi esimdan chiqib ketdi, shuning richak. Mana unaqa narsa. Dasti. Xo'sh, bizga qaysi bir kerak edi? Deep, mana shu kerak edi. Xo'sh, buni ham o'rtadagi medium darajadagi kerak edi. Medium darajadagi uchun eng kichkinasi kerak edi-da. Bu ham esimda. Xo'sh, endi mediumdan bu mana bunaqa mukammal darajaga chiqarishimiz uchun mana shu mediumda ikkita boyaginaqa kerak. Buning uchun bizga yana ko'pir kerak. Xo'sh, ko'pir bosib olamiz birinchi navbatda. Temirdan maydachasini olamiz. Ko'pirda maydachasini olamiz. Bundan 18 ta yasaymiz. Xo'sh, qani 18 ta oldik va bundan endi normal qilib katta qilamiz. Mana endi medium darajadagisini beradi bizga va buni olamiz-da. Mediumdan keyin nima edi? Orqadan. U qanday yasalasdi? Uni crafti ham pastda va mana bu edi. Buning uchun bunaqa narsa kerak ekan. Buni qayerdan olsa bo'ladi? Bunga bor, chunki bu yerda craft yo'q. Xo'sh, bilmadim, nomini ko'ramiz birinchi navbatda. Plastik panel. Plastik panel. Xo'sh, endi buni hammasini o'chirishimiz plastik planetas deganini topib olamiz. Plastik platina menimcha ancha pastda bo'lganligi uchun ko'rinmayapti. Mana boyagi men aytgan anaqalar. Nima edi? Portallar. Har xil ko'rinishi bor. Buning uchun bu narsa kerak ekan, bu narsa uchun bu kerak ekan, buning uchun esa bu nima bu? Koal blok. Wow. Juda ham ko'p koal ishlatilar ekan bunda. Ya'ni ko'mir. Birinchi navbatda bitta paqir yasab olamiz. Bitta paqir va koal blok. Bir dona. 4 dona. Bittadan nechta versiyani bilishimiz kerak edi. Bittadan 9 ta berilgan. Wow, yaxshi. 9 tadan kelsa bo'ladi. Demak, yana bitta paqir. Bu yana bitta paqir. Qomat. Suyak qomat. Bizda suyak kam bo'ladi. Demek suyak olib kelishimiz kerak. Bormidi?
suyak yo'q ekan. Bitta suyak topib kelamiz. Temir juda ham ko'p bo'lib ketibdi. Xo'sh, qani bo'lsa bola vaqti zo'rnasi bo'ldi. Chiqqanimda ikkitasi kelyapti. Shunday yonimda turibdi ekan. Tars turib qaytib keldim. Va men hozirda 3 ta suyak bor. 3 ta ekan. Va zaboyini ham kasman. Menimcha bu narsa juda ham ko'p ishlatiladi. Hali qurollar degan. O'qida ham qurollar. Xo'sh, mana bu narsa уже tayyor va nihoyat endi men ustidagi narsasini yasashim kerak. Ustidagi narsasi nima edi? U adashmasam qaysidir model dropidan ham beradi. Men bir marta o'sha dropdan ham olganman, qaysidir model dropidan. Xo'sh, buning uchun bu narsa wow, juda ham ko'p ko'k rangga ishlatilgan. Ko'k rangni qanday qilib olsak bo'ladi? Bizga qamish. Ko'k rang. Boshqamiz suv bo'yida solgan. Suv bo'ylab ayda bu tomonga qo'yishdi. Adashmasam 3 ta qamishdan 3 ta nima bor edi hatto shu islom yapman. Agar o'lgani ketganda lekin bor edi. Xo'sh. Oradan qamishlayapti. Faqat ikkidan nima? Mana ko'paytirib qo'yib Oğlum nima cho'chimayapsiz, nima otmayapsiz? O'ldirib qo'ygan taqdirda ham men uydan borib просто tirilaman. Ashyo gul kerak emas, nimaga gul oldim men. Bir hindlarda bir ism borki, Gulob degan. O'sha ism birdan esimga keldi. Unaqa hind degan yoz Hindistonlar o'ntashim takrorlaylar hammalari. Просто esimga keldi va shuni aytdim. Lekin nimagadir o'yin qotyapti baribir. Kelasi qismgacha menimcha buni to'g'rilab qo'yaman. Menimcha aniq emas. Xo'sh, mayli emas aya. Ko'kni mana undan ola qolamiz. Men lapisdan olamiz, undan ko'kni. Lapis shunaqa ko'k berammi yo'qmi, avval tekshirib olishimiz kerak. Da shunaqa ko'k ber ekan, menga 6 ta kerak edi-da. 1 2 3 4 5 6 ta. Qolgan qo'yamiz. Va buni yasab keyin buni yasaymiz. Endi taydan yasash uchun menga mana bu kerak. Xo'sh, grafikga joyga qo'yamiz.
Ah, qurolni sotiladi deyapti. Xullas qarorsin inglizcha uncha zo'r bilmayman men. O'zimga kerakli so'zlar tarjima qilib qo'ya olaman-ku, bunday. Kerakli so'zlar tarjima qilib o'tirmayman. Xo'sh. Hozir men uni nomini bilib, uni qanday qilib yasashni ko'raman hozir. Xo'sh. Stop yoqdi. Xo'sh, buni yasash uchun bizga bu kerak ekan. Bu boshqa crafting table'da oldim. Men hozir cho'tamay adashyapmanmi deyman-da. Ikkita crafting table bo'ladi. 3 ta edi. Xo'sh. Buni yasab ko'rdim. Yemasa ko'rdim. Mana bu. Demak, buni ko'pper kerak. Voy, ko'pper ham bor mana. Bo'lmasa boya gap, yana ko'pper olgani sekin chiq. Hali. Yo'qacham kerak. Video 30 minutga yaqinlashib qolibdi. Bo'lmasa men qurolni yasab sekin videoni to'xtataveraman bolalar. Men shu narsalarga umiddaman. Tushunmasalar ham bo'lmaydi. Xo'sh, buni yasab olamiz va bunda ham faqat ko'p berishadamiz demaylar. Va buni ham qo'yamiz. Endi bizga qaysi kerak edi? Xo'sh, mana bu kerak edi bizga. Buning uchun bizga ikkita gun deyapti. Gun metal deyapti. Ikkita gun metal bilan ikkita gunpowder deyapti. Ya'ni boyagi copper. Copper. Boydan bir copper deyapman. Gunpowder deganim uzr. Qarorsa sal chalkashib ketdim. Copperni, gunpowderni copper deyapman. Gun metal deyapti. Gun metal shunda mana-da. Mana. Gun metal shu gun metal ekan. Bo'ldi. Bunga yana kerakmi? To'xtaylar, hozir ikkita kerak ekan bunga. Karots ikkita emas, 3 ta olib keldim. Qiluvildimni 13 ta olib keldim. O'zimda adashmasam 12 ta bor edi. Gun metaldan. Mana shu edi adashmasam. Mana shu kerak edi. Ber bizga. Xo'sh, 4 ta bor shunday bo'ldi, всё. Va biz nakонец-то qurolni yasadik. Bugungi kunimizning ikkita maqsadini ham bajardik. Ya'ni buni yo'q. Birinchisi mana bu temir maynerni qurish edi. Buni yasadik va ikkinchisi qurol yasash edi. Buni ham qildik. O'g'il qanday cho'kkami? O'g'il takoy turibdimi? Çok güzelmi? Qanday o'z? Hazil qilsanglar shu yuraman da. Ular shu bilan bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Paka bo'ldi.